Endi bizani qo'shinimiz bu bizani devorimiz deb javob bergan. Qullaringlar bilan birga bo'linglar. Bu tabiiy hol, bu yomon joyi yo'q degan ma'naviy shunaqangi ideyani sekin berib Spartani ayollarini ongiga singdirib borishgan. Jangda, shu mashg'ulotlarda bo'lgan vaqtida bular birga bo'lishni boshlagan. 300 yil mobaynida yutqizmay kelgan Spartani endi tarixini rimliklar boshqalar eshitgan, u paytda Rim bunchalik kuchli bo'lmagan. Bostirib kirgan vaqtida Spartaliklarning yengilmas qo'shini haqida eshitgan bo'lsanglar kerak, buni tarixchilar yaxshi biladi. Men o'qib o'rganganimda juda katta narsa oldim. Shu narsani sizlar bilan bo'lishkim keldi. Juda ham qiziq, kerakli, manfaatli tema. Oxirigacha eshitsanglar, mana Spartani eshitgan bo'lsanglar kerak, qo'shini juda ham qudratli qo'shin bo'ladi. Kim eshitmagan, xabari bo'lmagan bo'lsa, Spartani qo'shinini oldida 100 kelishga uncha qo'shinni duxi yetmagan o'sha paytlarda. 300 yil yutqizmagan davlat. Nimaga? 7 yoshdan boshlab qattiq disiplina bilan tarbiyalangan bolalar qo'shini, даже o'sha Gretsiya hududida, o'sha Afinalar boshqalarda o'ziga devor qurgan bo'lsa, bu Sparta o'ziga devor qurmagan Sparta. Sababini so'rashganda, nima sizlar o'zingizlarga devor qurmagansizlar deganda, bizani qo'shinimiz bu bizani devorimiz deb javob bergan. Janglarda yutqizmagan, даже shu millionlab fors askarlar kirib kelganda 300 ta Spartalikni o'zi yutqizgan bo'lsa ham, o'sha jangda aytishadi, Spartaliklar yutqizgan bo'lsa ham, lekin bular g'alaba qozondi. 300 ta millionta odamga 300 tasi chiqqan. Baribir o'sha Gretsiyani hududidan o'sha millionlab forslarni baribir chiqazib o'rishgan. Afinani ham yutishgan, o'ziga qo'yishib olib Gretsiyani hududida katta gigimo bo'lgan Spartaliklar. Prosta mana voqeani eng pik cho'qqisiga kelyapmiz. Bular qanaqa qilib Sparta yo'q bo'lib ketdi hisob, qanaqa qilib parchalanib ketdi, qanaqa qilib Spartani qo'shini yutqizdi. Qanaqa qilib shunaqa kuchli, disiplinali, tartib intizomli qo'shin. Ular aytolman 7 yoshdan boshlab ham toshli joylarda ham yotib ketgan, daqal ko'ylaklarni ham kiyib, narsalarni kiyib, boshqa qilib qora sho'rva bilan qotgan nonni yeb ketgan odamlar. Endi shunaqa ruhiyat bilan tarbiyalangan. Ayollari dehqonchilik qilgan, boshqa qilgan, erkaklari asosan shu jismoniy mehnat bilan shug'ullanib askar bo'lgan. Qanaqa yutqizdi? Bular g'alabalarning soni ko'paygandan keyin mana oldin o'sha Spartada bularda tilla bilan kumush atmen bo'lganda, mana o'sha paytlarda oldingi paytlarda pul o'rnida tilla, kumushlarni ishlatishgan bo'lsa, Spartaliklar temir, mis shunaqa narsalarni pul qilib ishlatishgan. Endi bular boshqa davlatlarni bosib olishchi o'sha yonida o'sha gigimon bo'lgandan keyin, tabiiyki ulardan tilla, boshqa bular tushadi u davlatlardan. Keyin Spartaga dushmanlari boshqalar Spartani yenga olmaydigan, o'sha ko'z oldiga kelishga duxi yetmaydigan odamlar ichkaridan yemirishni boshlagan. Qanaqa qilib Spartaga birinchi kirib kelgan, endi bilasizlar, ayollari bo'lgan, erkaklari jangda bo'lgan, shu vatan himoyasida bo'lgan, boshqa bo'lgan, mashg'ulotda bo'lgan. Asosan ayollari dehqonchilik, bozor o'char bilan shug'ullangandan keyin kirib ipek matolar, shoyi matolar, shoyi gulli narsalar olib kirib, tilla taqinchoqlar ayollariga pirlagat qilishni boshlagan. Ayollari ham shuni olib kiyib, voy ma'mi chiroyli ekan, bu chiroyli ekan, u zo'r ekan, bu zo'r ekan deb keyin borib eriga menga qolib bering, bunga buna qolib bering deyishni boshlashgan sekin. Erkaklari ham xo'p, endi ana jangdan tushgan pullari bor, boshqasi bor, shularga olib berishgan, boshqa qilishgan. Keyin yana ham zo'rroq, yana ham yaxshiroq tovarlarni olib kiraverishni boshlashgan. Xuddi iPhone 16 chiqibdi, bu 17 chiqibdi, buni olish kerak deganga o'xshab olib kiraverishni boshlashgan Spartaga. Ayollarning keyin talabi oshib ketganda, erkaklar oldin g'urur uchun, nomus uchun jangga chiqqan erkaklari endi
ayolimga mamlaqa olib beraman deb pul uchun chiqadigan bo'lib qolgan jangga. O'shani xohishlari uchun. Endi o'ziga ham keyin o'sha udobstvolar, qulayliklar qaysidir ma'noda qo'shtirnochidek kirib kelayotgandan keyin endi men buni olishim kerak ekan, yangi narsa chiqibdi, buni olishim kerak ekan degan narsa bilan o'sha sekin-sekin o'sha zaiflashishni boshlagan. Keyin 7 yoshdan qattiq disiplina bilan yaxshi tayyorgarlik ko'rayotganlar o'sha erinchoq, dangasa bo'lishni boshlagan. O'sha qattiq joylarda yotib ketadiganlar shoyi matolarda, shoyi narsalarda yotib, tilla rumkalarda suv ichib, may ichib, boshqa qilib aysh ishratga berilishgan. Unda ham o'sha kuchsizlanib borayotgan paytida o'sha dushmanlari ichidan yemirayotganlari Spartani qattiq joyiga zarba berishgan. Qanaqa qilib? Qullari bo'lgan bularni o'sha boshqa davlatlarni bosib olganda bularni Spartani ichiga qullar olib kirilgan. Qullari daja shunaqa manbalarda aytishadiki, tarixiy Spartani qo'shinlaridan 10 barobar ko'p bo'lgan qullari deyshadi. Shunaqa ideya berishganki Spartalilarning xotiniga. Qullaringlar bilan birga bo'linglar. Bu tabiiy hol, bu yomon joyi yo'q degan ma'naviy shunaqangi ideyani sekin-sekin berib Spartani ayollarini ongiga singdirib borishgan. Keyin bir ikkitasi birga bo'lgan, boshqa bo'lgan, keyin unisi undan ko'rgan, bunisi bundan ko'rgan. Erkeklari jangda, shu mashg'ulotlarda bo'lgan vaqtida bular birga bo'lishni boshlagan. Spartani ayollari shunaqa ma'naviy bizilib ketgandan keyin o'sha kelgan erkeklari bu narsadan xabar topgandan keyin endi erkeklar ichidan sinib ketgan. Oldin g'urur uchun, nomus uchun kurashgan, o'zini disiplina o'sha qattiq o'zini ustida ishlab boshqa qilgan erkeklari o'sha oldin jonini berib yuborishga tayyor bo'lgan. Vatan, oilasi, xotini, bolalari uchun. Hozir jonini berish tugur o'zini ko'rishga nafratlanib, o'zini jonini asrashga harakat qiladigan darajaga kelib qoladi. O'sha ichkaridan o'sha Sparta sinib bo'ladi. Erkeklarning ruhi tushib ketgan, duh tushib ketgan, siqilgandan maishatga berilib ketgan. Bu yoqda mayli qul bilan birga bo'lmagan ayollari bo'lsa ham, uni olib bering, buni olib bering, mana mato kiribdi, Rimdan mana narsa kirib ketdi, palonchi kirib ketdi, mana idish olish kerak, u qilish kerak, bu qilish kerak degan narsalar bo'lgan bechara erkaklar sinib borib ichib, o'zi ham boshqalari bilan qullar bilan aysh ishrat qilib, boshqa qilib o'sha ma'naviy Sparta bizilib bo'lgan. Keyin vaqt soati keladi va o'sha Rim imperiyasi endi boshida bu Sparta 300 yil mobaynida adashmasam shunaqa tarixiy manba. 300 yil mobaynida yutqizmay kelgan Spartani endi tarixini Rimliklar boshqalar eshitgan, u paytda Rim bulachalik kuchli bo'lmagan. O'sha keyin Rim kuchayib kelib vaqt soati kelib Spartaga bostirib kirgan vaqtida ilgarigi Spartani dovyuray askarlaridan asar qolmagan, oldida bir gala qo'rqoqli to'dasi turgan bo'lgan. Rimliklar ko'radi, kuladi o'shanda. Mashimi bizni yoshligimizdan beri maqtashgan Spartani dovyuray askarlari. Shumi bir gala qo'rqoqli turibdi-yu oldimda. Sparta mag'lub bo'ladi. Men bu voqeani eshitib, o'qib, o'rganib chiqqanimda shu narsani guvohi bo'lmanki, mana hozirgi jamiyatimizda ham mayli uyingiz bordir, remontsiz bo'lsa ham oddiyroqdir. Yashashga, yotishga joyingiz bordir. Ishingiz bordir, oyligingiz kamroq bo'lsa ham. Xolodilnigingizni ochsangiz yeyishga narsangiz bordir. Orzu havas qilish kerak, to'g'ri. Lekin bizni bir xil vaqtlarda shuni deb o'zimizni siqib, yuragimizni siqib olmayapmiz ham. Palonchi boy to'yini mammaqa qilibdi. Endi u to'g'ri boy, uni zavodlari bor, do'konlari bor, firmalari bor, fabrikalari bor. U bir 10 dan birini ketkizib to'y qilyapti. Bizda nima deydi? Yo'q, biz o'sha boyga o'xshab qilishimiz kerak.
Oddiyroq o'tkazishga puli bor. Yo, biz shunaqa qilishimiz kerak. Qarz olgan, ana kredit olgan mashinaga narsa qilish kerak. Je bo'lmasa borib Rossiyaga borib yo boshqa davlatga borib ishlab kelaman. O'tga borib jonini qiynab, kuydirib bir kunlik to'yga yuragini siqib boshqa qilib, qo'lida bir iPhone'i bor. 15 yo men 15 odamlar 17 tutyapti. Nima degan gap? Men odamlardan qolamanmi borib kredit olib, o'zi 3,5 million, 4 million oylik oladi, yana kredit olib. Ya o'zi Matizga yo Spark'ga yetadigan pulni yig'ib qo'ygan. Yo deydi, men qo'shnim deydi, Gentra olibdi, yo Kia olibdi, u olibdi, bu olibdi, elektromobil chiqibdi. Bechara o'zini qarzga tiqib, kreditga tiqib, boshini g'alvaga tiqib olasiz, shuni shoshmang. Spartalilar nimaga yetolma? Boshida disiplina bo'lgan, tartib bo'lgan, intizom bo'lgan. Sen o'zingiz ustida ishla, bilimizga, ilimizga, o'zingizga shu narsani sarmoya, pulni o'zingizga kirg'izing. O'shalar boylar ham bekordan bekor onasini qonidan boy bo'lib, kamdan kami tug'ilmagan bo'lsa, ko'pi o'zini mehnati bilan quvvatli sekin-sekin. To'g'rimi? Endi gapimga qo'shilsanglar agar. O'zimizni yuragimizni siqib, o'zimizga boshimizga narsa kiyib olamiz-da, latta-putta u ekan, bu ekan deb. Mana Spartalilar nima qilib sinib ketdi? Shu narsalarning orqasidan sinib ketdi. G'urur, or, nomus boshqa. O'zi erkak kishiga nima kerak? Yani yaqinda ham bir gap eshitdim, to'g'ri. Issiq ovqat, yotishga joy, tinch quloq misol uchun-da. Bola chaqangiz bor, yaxshi tanish sog' bo'lsin iloyim. Birinchi tanijoningiz sog' bo'lmasa, ko'zingizga million davlat va boshqa narsa ko'rinmaydi. Tanish sog' bo'lib, boshingiz omon bo'lsa, do'ppi topiladi, harakat qilish kerak. Xudodan so'rab harakat qilish kerak, orzu-havas qilish kerak. Lekin o'zingiz joningizni qiynamang. Disiplina, harakat, qaysi ma'noda? Harakat qiling, o'sha ertalab xohlay turishingiz kerak bo'lsa, turing. Ishingizni qilmoqchi, palon ishni mo'ljallaganmisiz, qiling shuni. Yuragingizni siqmang faqat. Agar shu joygacha ko'rgan bo'lsanglar, kimdir obuna bo'lmagan bo'lsa, obuna bo'lib qo'yinglar, bitta like bosib qo'yinglar. Manfaatli bo'lgan bo'lsa, men xursand bo'laman. Sog' bo'linglar, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar.